Assalomu alaykum jigarlar. Mana biz Chilichor chashmada bugun to'y xizmatda, lekin sizlar uchun video qilamiz. Mana ko'rasizlar, Chilichor chashma. Uzoq Rossiyada yurganlar anchadan beri aka bitta video qiling dedi, mana shu kun keldi bugun. Mana hozir chatki video qilamiz. Mana Chilichor chashma. Bitta like bosasizlar, sizlarga chatki video rolik qilib qo'yamiz. Sog' bo'linglar. Chatki tomosha qilinglar.